Turkiya Respublikasi Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan NATO qarorgohidan turib Rossiya va Putinning jig'iga tegadigan gaplarni aytdi. Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpiska va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Turkiya Respublikasi Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan NATO qarorgohidan turib Rossiya va Putinning jig'iga tegadigan gaplarni aytdi. Ankara ikki mamlakat Rossiya va Ukrainani do'st deb bilishi Ammo Qrimning anneksiyasini tan olmagani bundan keyin ham tan olmasligini urg'uladi. Davlat rahbari qayd etishicha, Turkiya Ukrainaga nisbatan prinsipial siyosat yuritmoqda. NATO esa siyosiy va amaliy yordamni saqlab qolgan holda real yo'lda bormoqda. Biz bugun nafaqat Yevropa xavfsizligi arxitekturasi, balki global xavfsizlik tushunchasi ham tubdan o'zgargan jarayonni boshdan kechirmoqdamiz. NATO ittifoqchilari sifatida hozirgi o'zgarishlarni va xavfsizlik muhitidan alyans tomonidan ko'rilgan choralarni baholash uchun birlashdik. 25 fevral kuni videokonferensiya orqali o'tkazilgan summitdan so'ng NATO yana bir bor birlik va hamjihatlikni namoyish etdi.